Assalomu alaykum, hurmatli tinglovchilar, hammaga xayrli kech. Masofaviy ta'lim doirasidagi mashg'ulotlarimizni davom ettiramiz. Bu safargi mashg'ulotimiz juda ham ko'plab savollar bo'lyapti. Kislota ishqor muvozanati to'g'risida kanalimizda ko'p savollar berildi. Shunga qisqagina ma'ruza desak ham bo'ladi, mashg'ulot tayyorlaganmiz. Shu masalalarni birgalikda muhokama qilamiz. Demak, sizlar bilan biz bugun qonning gaz tarkibi to'g'risida gaplashamiz. Kislota ishqor muvozanati to'g'risidagi patogenetik jihatlariga va uning klinik ahamiyatiga unchalik to'xtalib o'tmaymizda. Bu qonning gaz tarkibi va kislota ishqor muvozanatini baholovchi ba'zi bir markerlarni interpretatsiyasiga bag'ishlangan bugungi mashg'ulotimiz. Bizda qanday ko'rsatkichlar bo'ladi? Qonning gaz tarkibini aniqlash va kislota ishqor muvozanatini bilish uchun bizda 3ta ko'rsatkich kerak bo'ladi. Bu birinchisi pH, ikkinchisi karbonat angidridning partsial bosimi arterial qondagi va bikarbonat ionlari. pH o'zi nima degani? pH bu 1909-yili birinchi bo'lib Sorensen taklif qilgan vodorod potensiali sifatida kiritilgan tirik organizm ichki muhitda kislota ishqor muvozanati doimiyligini belgilovchi ko'rsatkich hisoblanadi. Gomeostazning asosiy tarkibiy qismi me'yoriy ko'rsatkichi 735 dan 745 gacha. Karbonat angidridning partsial bosimi arterial qondagi partsial bosimi me'yoriy ko'rsatkichi 35-45 mm smob ustuniga teng, nafas funksiyasini baholovchi asosiy ko'rsatkich hisoblanadi. Keyingisi bikarbonat ioni qonning bufer tizimi ko'rsatkichi, kislota ishqor muvozanatining asosiy ko'rsatkichi bo'lib, pH ning doimiyligini boshqarib turuvchi ko'rsatkich hisoblanadi. Demak, me'yorda 735 dan 745 gacha pH bo'ladi. Karbonat angidridning partsial bosimi 35-45 mm smob ustunida o'lchanadi. Va bikarbonat ionlari 18-26 millimol litrda o'lchanadi. Buni bir necha ko'rsatkichlarda bilishimiz kerak bo'ladi. pH ning yuqori ko'tarilishi normadan alkalozga olib keladi, undan pasayib ketishi esa atsidozga olib keladi. Partsial bosimning ko'tarilishi demak atsidozga olib keladi, uning pasayishi esa alkalozga olib keladi. Bikarbonat ionlarining ko'tarilishi alkalozga olib keladi va pasayishi navbatda atsidozga olib keladi. Endi partsial karbonat angidridning partsial bosimi respirator muammolarni qanday kechayotganligi to'g'risida ma'lumot bersa, bikarbonat ionlari metabolik jarayonlarning o'zgarishi to'g'risida ma'lumot beradi. pH kompensatsiyalangan, subkompensatsiyalangan va dekompensatsiyalangan ko'rinishda bo'lishi mumkin. Mana shu birinchi qoida hisoblanadi. Bu barchasidan ko'ra pH doimiy ustuvor ko'rsatkich bo'lib hisoblanadi. Keyin yana to'xtalamiz bu nima uchun ustuvorligi to'g'risida. Demak, pH 735 dan 745 gacha bo'lsa kompensatsiyalangan deb yuritiladi. 722 dan 735 gacha bo'lsa subkompensatsiyalangan atsidoz deb baholay olamiz. 722 dan past bo'lsa, demak, dekompensatsiyalangan atsidoz deb baholay olishimiz mumkin. pH agar 745 dan 755 gacha bo'lsa, subkompensatsiyalangan alkaloz deb baholaymiz. 755 dan kam oshiq bo'ladigan bo'lsa, dekompensatsiyalangan alkaloz deb baholay olamiz. Endi bevosita tahlillarga o'tadigan bo'lsak, masalan oladigan bo'lsak, pH bizda 7.38, partsial bosim 60 va bikarbonat ionlari 24 ga teng bo'lsa, buni qanday qilib interpretatsiya qilamiz? Bu yerda pH demak normada, me'yoriy kompensatsiyalangan deb aytamiz. Partsial bosim ko'tarilgan, bu demak ortiq deb aytyapmiz, atsidoz bo'ladi va bikarbonat ionlari normada. Buni endi qanday qilib interpretatsiya qilamiz va kasallik tarixida aks ettirishimiz mumkin? Kompensatsiyalangan respirator
kompensatsiyalangan respirator atsidoz deb baholaymiz. Va keyingi yana bir xil beradigan bo'lsak, masalan, pH 7.22 bo'lsa, karbonat angidridning partsial bosimi 60 mm/m³ga teng bo'lsa, demak 7.22 pH demak pasaygan, normadan bu atsidozni belgisi, partsial bosim 60 bu ko'tarilgan. Demak bu respirator muammoning borligini bildiradi, respirator atsidozining borligini va bikarbonat ionlari bu yerda me'yoriy ko'rsatkichlarda bo'ladi. Buning interpretatsiyasi qanday bo'ladi? Subkompensatsiyalangan respirator atsidoz deb baholaymiz. Va bevosita keyingi tahlilga o'tadigan bo'lsak, masalan, pH 7.18 ga teng, partsial bosim 37 ga, bikarbonatlar 12 ga teng deb oladigan bo'lsak, demak ko'rib turibdiki, pH'imiz o'z-o'zidan pasaygan, shuning uchun o'z-o'zidan atsidoz bor. Partsial bosim normada, bikarbonatlar esa pasaygan. Demak, atsidoz har ikki holatda ham turibdi. Bunda dekompensatsiyalangan metabolik atsidoz deb aytamiz. Va xuddi shunday interpretatsiya qilinadi va yoziladi. Keyingi tahlil 4-chi masala. Aytaylik pH'imiz pH bizda 7.48 ga teng, partsial bosim 25 ga teng bo'ladigan bo'lsa, pH demak o'zidan ko'rinib turibdi ortgan, bu endi alkalozni belgisi. Partsial bosim pasaygan, bu ham alkalozning belgisi, bikarbonatlar esa me'yoriy ko'rsatkichda. Bunda subkompensatsiyalangan respirator alkaloz deb baholaymiz. Va navbatdagi tahlilimizda masalan aytaylik pH'imiz xo'p pH ko'rsatkichi 7.15 bo'lsin. Partsial bosim 58 bo'lsin. 7.15 demak pasaygan, partsial bosim ko'tarilgan va bikarbonat 10 demak pasaygan. Bundagi interpretatsiyamiz dekompensatsiyalangan atsidoz, ya'ni respirator marker ham atsidozda, metabolik marker ham atsidozda. Shuning uchun dekompensatsiyalangan aralash atsidoz deb yuritamiz. Keyingi tahlil juda ham ko'p uchraydigan va chalkashliklarga olib keladigan tahlil. Bu narsani sizlarga savol tariqasida bermoqchiman. Masalan, 6.9 bo'lsa, pH partsial bosim 25 va bikarbonat 12. Bunda qanday qilib sizlar baho berasizlar?